Assalomu alaykum. Men Ismoilov Shuhrat Akramovich, Davlat soliq qo'mitasida jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlayman. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali chet elda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz go'yoki umuman haqiqatga to'g'ri kelmaydigan, ya'ni soliq to'lashlari to'g'risida mutlaqo noto'g'ri ma'lumotlar tarqalmoqda. Azizlar, aziz fuqarolarimiz, chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolarimiz uchun katta imkoniyat berilmoqda. Xususan, ular tomonidan o'z xohishlariga asosan 1 yilda 111.500 so'm miqdorida yoki 10 AQSh dollari miqdorida ijtimoiy soliqlarni to'lasa, chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirgan davrlari uchun ish staji hisobga olinishi belgilandi. Shuningdek, chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirib, topgan daromadlari O'zbekiston Respublikasida o'zini o'zi band qilgan fuqarolar kabi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod qilingan. Bugungi kunda respublikamizda ishlovchi korxona va tashkilotdagi xodimlar ishlagan ish haqi miqdorlaridan 12% miqdorida jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i ushlab qolinadi. Lekin chet elda mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan yoki o'zini o'zi band qilgan fuqarolarimiz esa ushbu daromad solig'idan ozod qilingan. Azizlar, aziz fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlar orqali noto'g'ri talqin qilinayotgan axborotlarga ishonmasligingizni so'rab qolamiz.